Ertaga bundan nasl olishadi aka? Minnatdorman uka. Kommentariyaga o'ta chiroyli fikrlar bildirishdi. Aytilgan gapga javob qilinadi. Qo'ylar qochgan Akramjon aka. To'g'risini aytganda akalar odam dam olishga ko'radi. O'ng tomonda obuna bo'lish tugmachasi bor. Bitta ezib qo'yasiz, like bosib qo'yasiz. Hurmatli obunachilar, mana sizlarga elita sog'liq, mana sizlarga hisorini, chisttalaridan akalar. Videoda boshida bitta like ga arziydimi akalar mana shu sog'liqlarni. Bitta like bosib qo'ying, sizga ham, bizga ham nasib qilsin. Videomizni oxirigacha ko'rasizlar. Assalomu alaykum hurmatli Chorva bozori YouTube kanali qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'yish ishqibozlari. Xudo xolasa mana bugun haftaning chorshanba kuni biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha arzonchilar, optimchilar yig'ilgan qishloq, Saroy qishlog'idamiz akalar. Sog'liqlarda mana shu to'g'risini aytganda chorvachilikni rivojlantirish uchun zo'rini olib kelib, akalar arzon berayotgan Akramjon akamiz, nomer 1 sog'liqlarda olib kelayotgan akalarimizdan biri Akramjon akamizni qo'ralari kelganmiz akalar. Bugungi video syomkamizda akalar 2 partiya syomka qilib beramiz. Sizlardan iltimos, bitta like bosib qo'yib, videoda boshida mana shu like tugmachasini bosib, videomizni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rishlarini tavsiya qilaman. Chunki buni to'g'risini aytganda akalar odam dam olishga ko'radi. Qo'yga qiziqmaydigan odamni ham qiziqtirib o'raydigan variantlardan akalar. To'g'risini aytganda mana bu qo'ylarni ko'rib niyat qildim, menga ham shunaqa qo'ylardan nasib qilsin degan akalarimiz har biriga nasib qilsin akalar. Bu akamiz o'tgan safar video syomka chiqarganmiz, xudo xolasa qo'ylarni yetkiza olmay ham qolishdi akalar. Bugun obunachilarimizga xudo xolasa qo'ylar yetadi. Chunki soni ham ko'p, qo'ydi sifati ham zo'ridan kelgan akalar. Bitta like bosib qo'ying. Akramjon akamiz bilan chiroyli qilib ma'lumotlarni beramiz. Akramjon aka, assalomu alaykum. Obunachilar tizimsizlar. Alloh yaxshimi aka? Charchamayapsizmi? Xudoga. Nomer adillari keldimi aka? Qo'ydi, xudo xolasa zo'r keldi. Alisher imkon darajasida qo'ldan kelganicha olib keldik. Hurmatli obunachilar, mana shu 2025-yilda sog'liqlarda eng zo'rlarini olib kelayotgan akamiz. Xudo xolasa mana shu akalarimizdan biri bunaqa sog'liqlarda olib kelayotgan akalarimiz bir ikkita bor. O'shalardan bittasi Akramjon akamiz akalar. Bularda to'liq ma'lumotlarni o'zlaridan chiroyli qilib beramiz. Lekin sog'liqlar akalar zo'r ekan, lekin kelib o'zim ham to'g'risini aytganda nima desa bo'ladi akalar, sog'liqlarga ishqiboz bo'ldim. Ichida qo'chqori ham bor akalar. Mana qo'chqori ham, yirik qo'chqori bor. Sog'liqlar qo'chqori qo'shilgan qochganmi bu? Ikkita qo'chqor yurgan buni ichida. Hozir bittasi bor, uni olib kirib qo'ydik ichkariga. Keyingi partiyada ko'rsatib ketamiz, yo'masam Addilni qilib berilaveradi. Bu qo'ylar qochganmi Akramjon aka? Alisher, mana qo'chqor, mashq qo'chqor uka. Ikki oydan biri yuribdi qo'chqor ichida. Xudo xolasa qo'ylar qochgan uka. Lekin toza qo'ylar ekan akalar bular. Qo'ylar xudo xolasa. Buni hurmatli do'stlar, to'g'risini aytganda o'zi tulaydigan simjun. Mana bu rangiga akalar bitta ahamiyat qaratib qo'yinglar mana. Usti kashdan dumbalari qora, chista kashdan hisoblanadi akalar mana. Hammasini rangini qarang. Alisher dumbalariga ham ahamiyat berishsinda, biror dona ichida dumbasi xunugi yo'q. Mashalloh. Biror dona mana. Sizga ham, bizga ham nasib qilsin akalar shunaqa qo'ylardan boqish. To'g'risini aytganda mana shu qo'yni uyingizga olib borib, ko'zingizni quvontirib boqing aka. To'g'risi sizga ham nasib qilsin mana shunaqa qo'ylardan boqish. Biz mana shu Chorva bozor kanaliga xudo xolasa chiroyli mana shunaqa qo'ylarda akalar atrof muhitini ham bemalol solishtirib ko'raverasiz akalar. Eng zo'rini mana shu Chorva bozor kanaliga chiqarishga harakat qilamiz akalar. Hop, Akramjon aka, birinchi partiyamiz nechta soni? Birinchi partiyaga soni 50 ta. Qo'chqori bilan 50 bitta uka. 51 dona qo'chqori bilan, ha? Ha, 50 ta sog'liq, bitta qo'chqor. Bu sog'liqlarni Akramjon aka qarang. Sort hisor ha buni? Toza. Hisorni ham o'sha Tojikiston paroda, yaxshisidan akalar. Tojik paroda. Tojikiston paroda. Chunki mana bu sog'liqlarda akalar to'g'risi aytganda kamdan kam keladi bunaqa sog'liq. Xudo xolasa sog'liq tagi serap ha Akramjon aka? Ha, xudo xolasa qo'ldan kelganicha imkon darajasida olib kelyapmiz uka. Endi katta gapirolmaymiz. Yana mashinaqasidan eminni qilib beramiz deb, endi bu ham to'g'risiga hadab qo'limizga cho'rmaydi bunaqa qo'yam. Ochiq gap. Hali yolg'on bo'lib qolmasin, keyingi partiyaga olib kelib beraman. Nasib qilgan bo'lsa olib kelib beramiz uka, to'g'risiga. Mana nasib qilib olib kelyapti. Bundan zo'ri ham kelishi mumkin, lekin kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar, o'ng tomonda obuna bo'lish tugmachasi bor, bitta ezib qo'yasiz, like bosib qo'yasiz. Akramjon aka, bularning sog'liqlarida asosan yoshi qanaqa? Uka, beyda qo'zi, ektish bo'lsa bir 3 ta 4 ta 4 tish qo'y bor xolos. 4 tish bo'lib ham menga qarang. 4 tadan ortiq qo'y yo'q. 4 tishga buzayotirgan yoki bizdan 4 tish to'ldirgan. Bo'lsa bir 5-6 ta bor. Aslida qo'zi, ektish qo'y. Qo'zi, ektish, mashalloh. Qo'ylarda o'zi chehrasi aytib turibdi uka, yoshi qanaqaligi o'zi ma'lum. Hurmatli obunachilar, endi bu Akramjon aka, misol uchun hozir sizdan 5 ta oladigan odam ham, bitta oladigan odamni ham iloji boricha ishini bitirib berasiz aka. Ha, o'tgan safar ham
xuddi shunday bo'ldi aka. Maydalab ham sotdik, krupni ham sotdik. Endi bunday narsa bor, misol qo'y so'rab uyingizga kelgandan keyin mesela 5 ta ajratadim, 10 ta ajratadim, iloji beriladi-da. Qo'yni sotmayman deb Telefonda ko'pchilik telefon qildi, yetkazolmay qoldik, sotilib ketdi uka. Tepasiga ham kelib ko'rib oling akalar. Ko'pchilik o'tgan safargi syomkamizda tepasiga kelib, qo'yni bo'lib talamosh qilib, yetmay ham qolibdi obunachilarimizga. Lekin, xudo xolasa mana bu qo'yni masofadan turib oladigan obunachilarimiz ham menga 5 tasini syomka qilib tashlab ber, menga jo'natib ber desalaring, akalar borgandan keyin sira ham injilmaysiz. Qo'yni ko'rib, to'g'risi aytganda, o'zingiz ham maza qilasiz. Xudo xolasa bular narxlarini ham chiroyli qilib chiqarib beramiz. Akramjon aka, buni sog'ligi, salomatligi zo'r, ha? Xudo xolasa uka, sinovimizdan o'tdi. Tangaday nuqson yo'q ekan bu jonivorlar. Dalada yurgan qo'y uka, mana qo'y boricha ko'rinib turibdi uka. Endi buni hozir to'g'risiga vaqt o'tkazib maqtash keragi yo'q. Qo'y o'zini o'zi maqtasin, ha? Endi hozir beyda tishini ushlab ko'rsatamiz-sak, qo'ylar chorsliq qilyapti uka, to'g'risi. Kelishsa, aytilgan gapga javob qilinadi. Qo'zi ektish. Bemalol tepasida mono qo'yni tishini ochib ko'rsatib bering deysa, ochib ko'rsatib berilaveradi uka. O'zi yuzlardan ko'radigan bo'lsalaring ham akalar mana, garbonoslarni qarang, hammasiniki jonivorlar garbonoslari ham o'zi aytib turibdi akalar. Qo'yni yuzidan bitta ko'rganda bilsa bo'ladi. Qo'yni ichida xudo xolasa yomoni yo'q. Bir-biridan zo'r. Monosi katta, monosi mayda, monosi bundaqa ekan deydigan qo'y yo'q mana. Qo'yni ko'ring. Shunaqa qilib boqqanga ham, ko'rsatsa ham qo'y ko'rinaveradi. Boqqanga ham, olib kelganga ham, buni olganga ham rahmat akalar. To'g'risi, haligi chorvaga qiziqadigan akalarimiz to'g'risini aytganda yaxshi narsalarni ko'rganda, to'g'risini aytganda odam dam oladi, maza qiladi. Men ham to'g'risini aytganda mana shu syomka, mana shunaqa qo'ylarni syomkasini qilib o'zim ham maza qilaman akalar. Deb videomizga e'tibor bersalaring, videomiz ozgina cho'zilishi mumkin. Chunki bularga qancha gapirsangiz shuncha kam akalar. Chunki videoda ham ko'rinib turibdi akalar qo'ylar. O'tgan galgi videomizda ham Alisher gap so'z yo'q. Ko'pchilikdan men minnatdorman uka. Kommentariyaga o'ta chiroyli fikrlar bildirishdi. Gap so'z yo'q. Inobat qolamiz u narsani. Aka, men falon paytda hop kommentariyangizda shu fikr bildiruvdim deb bitta aka ham keldilar. Bo'ldi, gap yo'q dedim. Birdana qo'ya olamanlar, chiroylilab berdik uka. Jo'natib berdingiz. Bizga shu narsa muhim. Nimaga? Paddeshga zo'r bo'lsa, odam o'ziga motivatsiya oladi uka. To'ppa-to'g'ri. Yana ham zo'rini aka. Misol yomon kommentariya bo'lsa, har qanday odamda ham misol yaxshi gapga o'zingiz bilasiz, hamma yo'l qiladi. To'ppa-to'g'ri aka. Xudo xolasa mana bu qo'ylarimizni akalar biz shunaqasidan yana ko'proq chiqaramiz. Xudo xolasa obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysalaring, o'sha 100 mingtaga yaqinlashib qoldik akalar. 100 mingta bo'lamiz. Xudo xolasa chiroyli qilib bonuslarni chiqarib beramiz. Bayda mana qarang, qo'chqor ekchiga buzdi. Ha. Qo'chqorni mana bir ko'rsating-da. Mana. Stoykalarini, kallalarini chista tojik. Ichida yurgan mana shu. Ichida yurgan mana shu. O'ziniki. Ekchiga buzdi. Ekchiga buzdi. Buni narxi addelni uka. Aha. Buni narxini addelni aytib o'tib ketamiz. Nimaki buni yukini soliqlarga mindirib bersak bo'lmaydi narxini. Qo'chqorning o'zini uka. Hop. Qancha deymiz? Qo'chqorning o'zini 15 million bo'lsa beraman uka. 15 millionga. Ha, 15 million. Soliqlar qancha deysiz endi? Soliqlarni mana qarang. Ichida to'g'risiga mana shu qo'ylar bor, mana qora qo'ylar turibdi-yu. Aha. Hop. 6,5 millionlik qo'ylar ham ko'p buni ichida, to'g'risiga. Lekin 6 million ham demayman. Optimga. Optimga. Chiroyli qilib aytaman narxini. Hop, Akramjon aka qarang. Bitta narsa. Buni misol uchun obunachilarimiz olgandan keyin ertaga bundan nasl olishadi aka. To'g'risi gap. Ishlatishadi. Bu endi barakali sovliq aka. Buni olgandan keyin buni ko'p yil bolasini olishsin aka. O'shaning uchun kelishtirib narxini chiroyli qilib qo'yib berasiz. Alisher har doim yo'lda qo'yyapmiz uka, birpasda sotyapmiz. To'g'risi, 1 soat uzog'i 1,5 soatda qo'y sotilib bo'lyapti. Bugun ham xudo xolasa chiroyli narxini aytaman uka. Ma'qul keladigan qilib aytaman narxini. 5 million 800 mingdan uka. 5 million 800 5 million 800 mingdan. Hammasi bir joyga bo'lsa. Bir joyga bo'lsa 5 million 800 mingdan. Masalan 25 tadan bo'lib olishsa aka 5 million 800 ming. 25 tadan shunday bo'lib olishadigan bo'lsa uka ketaveradi shunday. Beyda to'g'risiga ba'zi 6 milliondan telefon qilsa xayri o'tib beraman emas. Bilasizmi meni xarakterimda. Shunday dangal aytaman, yo'limni aytaman. 5 million 800 ming so'mdan akalar optim narxiga bitta baho. Soliqlar mayda qo'ymas mana qo'chqor qatori singari mana baslashib turibdi. Akramjon aka, endi buni tanlab olishga qanchadan, endi misol uchun o'zingiz chiqarib bersangiz qanchadan? Tanlab olishga Alisher aytib o'tib ketganingiz yaxshi bo'ldi. 10 tadan yuqori olishadigan bo'lsa 6 milliondan beraman aka. Ha, 10 ta eng zo'ridan. Ha, eng zo'rini 6 million so'mdan beraman. Kami 10 ta. Ha. Kami 10 ta.
15 ta 20 ta olaman deysa, kelishamiz. Undan ham tushib beriladi, ha? Narxini. Aytyapman. Hurmatli do'stlar, misol uchun buni ichida to'g'risini aytganda tanlab mana qo'y hali bir yoqmaydigan qo'y yo'q ekan. Menga mana Alisher o'zi videoda mana ma'lum uka mana sal mana suyagi nimaroq turibdi-yu, ixchamrog'i. Ha. Endi kattalarga, ek kishilarga nisbatan. Aha. Ana shular qo'zi. Hali yetib oladi, ulardan ham kirabuz o'tib ketadi. Chunki Qo'zi. ektish to'rtishlar bilan babbaraverdi. Mana bular qarang. Haqiqiy simsarlardan ekan. Mana qo'ydi qarang. Uncha qo'chqor akalar yoniga atirgul bilan boraveradi ekan. Akramjon aka, buni endi holatiga qarab ham telefon qilishsa kelishtirilaveradi. Holatiga qarab ham kelishdi. Minusga chiqib berdigingiz ham bormi? Minusga? Ha, endi misol uchun sal Endi yengillatib. Alisher to'g'risi gap minusini tashlab kelganmiz. Ha. Ochiq aytish kerak, minusini tashlab kelganmiz. 100 so'm qimmat bo'lsa ham to'g'risi gap meni xarakterim shunday, iloji boricha ko'nimga yoqqan narsani olaman. Nimaga? To'g'ri. Ertaga olaman degan odam ham 50 so'm 100 so'mga qaramaydi buni. Ishqivozi chiqadi aka. 50 so'm 100 so'm pastroq sotib mendayroq qo'y sotgandan 100 so'm qimmat sotgan yaxshi qo'y sotgan yaxshi. Buni Akramjon aka dastlabkilarni qilib beramiz, ha, xudo xolasa. Dastlabkasi uka Samarqandgacha qilib beramiz. Pastdagi akalar raqamlarni qo'yib qo'yamiz. O'zlariga bemalol telefon qilsalaring, akalar ishlaring bitadi. Ha, nechta osalangan? Bittami, ikkitami, uchtami? Agar bir joyga olib qo'ysangiz maza qilasiz aka. Imkoniyat bo'lsa, imkoniyatga qarash kerak ekan. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, tavsiya qilaman. Mana shunaqa qo'ylarni boqish sizga ham bizga nasib qilsin. Keyingi partiyalarimizga shuni sheriklari chiqadi akalar. Hurmatli tomoshabinlar, keyingi partiyamizga ham akalar, sog'liqlarda haqiqiy zo'rlar. Bularni ichida ham qo'chqor yurgan Akramjon aka? Qo'chqor yurgan. Ha, jonivorlar, mashalloh. Yungini qarang akalar, kashtan svet. Bitta partiya hozir buni Alisher bu. Qora. Ha, nechta soni buni? Buni soni 15 ta. Endi to'g'risini aytishimiz kerak, nariga partiyalardan ko'ra ozgina bir santimetrga endi nimasi bo'ladi Akramjon aka? Narxini ham arzon qilib beramiz-da buni. Xudo xolasa. 14 ta ekan Alisher. 14 ta. 14 ta ekan. Narxini ham arzon qilib beramiz-a? Ha, xudo xolasa foydalansin, nazar qilsin. Qo'y qilib olaman degan odam. Bo'ylari qancha chiqadi buni? Ha? Bo'yi. Bo'yi uka 80 atrofi. 80 atrofi. 80 atrofi. Narigilarchi? Ulardagi 80 dan 85 gacha. 80 dan 85 gacha. Hurmatli tomoshabinlar, mana bu qo'ylarimizni ham 14 tasini bir joyga puli arzonrog'idan olib qo'yaman degan akalarimiz uchun mana shu sovg'alarimizni tavsiya qilamiz. Akramjon aka, buni yoshi qanaqa? Bular Alisher qo'zi ektish. Qo'zi Ektishi bo'lsa bitta, lekin asosan qo'zi bu. Hali yosh ekanda bu, ha? Ha, yosh. Lekin bitta yurgan bo'lsa, 1-2 yil mashina olib borib turib, misol uchun qo'shishadigan bo'lsa, aka 1-2 yildan keyin asha yetib olish mumkin, to'g'rimi? Ha, agar chunki qo'zilik qolmagan bo'lsa, endi nima qo'chqor yurganda buni ham ichida. Qo'zilik holatida akalar mana shunday bo'lgandan keyin, bu ertadan keyin ektish, to'rtish, oltish bo'lgandan keyin juda ham velikan bo'lib ketadi mana shu sovg'alar. Akramjon aka, stoykalarini ko'ring, oyoq umuman qo'ydi, korpusi ham zo'r-da. Pichimi yaxshi qo'yaganda, sifat darajasi juda ham o'tkir ekan qo'ydi lekin akalar. Sifati haqiqatan o'tkir qo'ylar ekan. Yaxshi qo'y firma qilaman degan akalarimiz mana shuni olib, akalar qo'chqor zo'rini qo'shib, bolasini oling mana shu sovg'alarni. To'g'risini aytganda bunaqasi har doim ham kelavermaydi. Akramjon aka, qancha deysiz endi buni? Narxi. Buni pulinimi, Alisher? Kelishtirib ayting-da. Bo'ldi, uka. Bir joyga 14 tasini. 4 million 800 mingdan qilib beraman, uka. 4 million 800 ming so'm. Qo'ylarni bir ko'rsating, quyruqlarini, mana quyruqi hammasi ochiq ekan. Endi hurmatli do'stlar, to'g'risini aytganda mana bu qo'ydi, nima desa bo'ladi akalar. Chiroyli narsani tepasida akalar 10 ta hardar turadi. Misol uchun arzonroq bo'lib turib, sifati unroq bo'ladigan bo'lsa, bitta hardar tursa akalar, bunaqa sifat narsani tepasida 10 ta hardar bo'ladi. Chunki hamma ham yaxshi narsani boqis keladi. Hamma ham yaxshi nasl olgis keladi. Kimlardir qo'rasida akalar bundan ham zo'r qo'ylar bor. O'sha yaxshi qo'y qilaman deb yurgan akalarimizga mana shu sovg'alarimizni tavsiya qilaveramiz akalar mana. Qarang, hammasi dur jonivorlar. Akramjon aka, buni dastlabkasini qilib beramiz-a? Dastlabkasi uka Toshkentgacha qilib beramiz buni. 4 million 800 ming so'mdan ketdi akalar. Buni ma'lumotini telefon qilib o'zlaridan bemalol olishlari mumkin, to'liq ma'lumotlarni. Yana ham. Chunki video syomka qilib menga tashlab ber, masofadan turib shu 14 tasini bir joyga oldim degan obunachilarimizga o'zlarining video syomka qilib tashlab beriladi. Chunki garbonoslardan ko'rsalar aka, mana hammasini kallaklari kichkina hali qo'ziligi birinib turibdi akalar. Ishqozlari bo'lsa aloqaga chiqib olasiz akalar. Keyingi syomkalarimizni ham xudo xolasa yaxshilarini kutib qolamiz. Albatta kuzatib boring. Obunachilarimizni hammasiga ham nasib qilsin akalar. Qo'yga qizimaydigan odamni mana shu savol qiziqtirib oladi akalar. Hop, manzilimiz bir qator sizlarga to'liq eslatib o'tamiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i.
Akramjon aka, yakkalabga qanchadan aytgancha? Yakkalabgami? Ha. 4 million 800 mingdan bo'laveradi. 4 million 800 yakkalabga ham. Yakkalabga. Ketaveradi. Xo'p, hurmatli obunachilar, bugungi kun hammangizga xayrli bo'lsin, qilayotgan ishlaringizga, chorvangizga Alloh taolo barakasini bersin. Keyingi jamkilarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'ling.